Koreys xalqini doim yuziga havas qilganmiz, to'g'rimi? Koreyaliklarni yuzi zo'r bo'ladi, корейский krem olsamikin, корейский anaqa ishlatsamikin deyishadi, to'g'rimi? Ular anchadan beri kollagen ichishadi. Kollagen bu, bilasizlarmi, inson organizmi tanani tortib beradi, soch tirnoqni mustahkamlab beradi. Kollagenni ham har xili bor. Misol uchun, hozir magnezium tinchlantiruvchi, miyaga dam beruvchi, qonni yaxshi aylantiruvchi va ozayotganda ham kollagen zo'r. Ko'pchilik aytadi: "Va osilib ozyapman, yuzimga ajin tushib ketib ozyapman." Xuddi shu narsalarni yo'qotib beradi va organizmni ichkaridan yumshatib beruvchi hisoblanadi. 30 porsiyali bu kollagenimiz. Man bugundan ochib sizlarga boshlayapman. Mana, bugundan ichishni boshlayman.